assalomu alaykum hurmatli talabalar <laughs> barchangizga sog'lik salomatlik tilagan holda bugungi botanika va o'simliklar fiziologiyasi fanidan video mavzu darsimizni boshlaymiz bugungi mavzuyimiz yuksak arxiganial o'simliklar moqmolo'g'imlilar paportniklar rejamiz quyidagi qismlardan iborat yuksak o'simliklarga umumiy tavsif arxiganiyal o'simliklar klassifikatsiyasi moqsimollar tuzilishi va klassifikatsiyasi laar tuzilishi va klassifikatsiyasi tuzilishi va klassifikatsiyasi paportnik tuzilishi va klassifikatsiyasi bugun ushbu rejalar bo'yicha siz bilan batafsil tanishib chiqamiz dastlabki rejamiz bilan tanishib chiqamiz yuksak o'simliklarga umumiy tavsif ayrim moqsuma o'simliklarni hisobga olmaganda yuksak o'simliklarning barchasi poya va barg kabi organlarni bo'lishi bilan tuban o'simliklardan farq qiladi shu bois ular tallomli tuban o'simliklarning aksincha barg poyali o'simiklar yoki karmafitlar deb ataladi tarixiy taraqqiyotning rivojlanishiga ko'ra yuksak o'simliklar quruqlik o'simliklarning keyinroq paydo bo'lgan ancha yosh guruhiga kiradi ushbu yuksak o'simliklar shubhasiz suvotlardan kelib chiqqan ko'pchilik sistematik olimlarning fikrlariga ko'ra yuksak o'simliklarning avlod boshi hozirgi yashil yoki qo'ng'ir suvotlarning ajdodlari ekanligini tasdiqlaydilar bundan tashqari ayrim ilmiy adabiyotlarda yuksak o'simliklar qizil suvotlardan kelib chiqqan degan mulohazalar ham uchraydi dastlabki suotlar quruqlikda yashashga o'tgandan keyin butunlay boshqacha muhitga tushib qolgan suvotlarning tana tuzilishi murakkab o'zgarishlarga uchragan bunday o'zgarishlarning natijasida ularning quruqlikdagi xilma xil sharoitda yashashga moslashgan tur va xillarning tashqi qiyofasi keskin o'zgarishga uchragan ammo barcha yuksak o'simliklar tashqi va ichki tuzilishining nihoyatda o'zgarishligiga qaramasdan tana tuzilishining birligining ma'lum darajada saqlab qolgan quruqlikda yashashga o'tgan dastlabki o'smiklarning sovuq arktikadan to janubdagi quruq sahrolarigacha bo'lgan ulkan keng hududlardagi nihoyatda turli tuman sharoitlarda yashashga moslashishi bu o'smiklar yangi tiplarning vujudga kelishiga asos bo'lgan bundan kelib chiqadiki uzoq vaqt davom etgan tarixiy taraqqiyot jarayonida turli tuman va tarkib jihatdan boy bo'lgan quruqlik o'simliklarining katta bir florasi paydo bo'lgan yuksak o'simliklar yaqin vaqtgacha ikkita guruhga arxigoniyli o'simliklar arxigoniata va urug'li o'simliklar ginesiata yoki yopiq urug'li o'simliklar angiospermaya ya'ni gulli o'simliklar antofitaga bo'lib o'rganilgan arxigoniy o'smiklarning o'ziga xos urg'ochi jinsiy organi bo'ladi ushbu organ ko'p hujayrali bo'lib arxigoniy deb ataladi biz buni o'tgan darslarda ham ko'rganmiz shunga muvofiq bunday o'smiklarga arxigoniy o'simiklar deb nom berilgan urug'chili o'smiklarning urug'chi deb ataladigan urg'ochi jinsiy organi bo'ladi bu organ chetlari birikib o'sgan bir nechta mevacha banglardan tashkil topgan bir necha mevacha banglardan iborat urug'chi ichida kurtak joylashadi o'simlik urug'langandan keyin ushbu urug' kurtaklaridan urug' hosil bo'ladi urug'ning shunday tartibda joylashishiga ko'ra bunday o'simliklar guruhi yopiq urug'li o'simlik deb ataladi bunday guruhga kiruvchi o'simliklarning o'ziga xos xususiyati jinsiy yo'l bilan ko'payish organi haqiqiy gul bo'lishidir shuning uchun bunday gulli o'simliklarni antofita deb ataladi arxigonial o'simliklarning klassifikatsiyasi rus botanik olimi ina garajinkin 1876 yilda arxegoniy o'smliklarni birinchi marta yagona alohida guruhga birlashtirdi va mohlar paportiksimonlarni ushbu guruhga kiritdi hozirgi paytda sistematik olimlar arxigoniyli o'smiklarni avval boshda qabul qilingan alohida sistematik birlik tip deb hisoblaydilar boshqa olimlar ochiglilarni bu guruhdan ajratadilar ko'pchilik sistematik olimlar esa bittagina morfologik belgiga ya'ni Arxegoniy bo'lishiga asoslanib arxigoniy o'simliklarning turli tuman guruhini yagona guruh qilib birlashtirish mumkin emas deb hisoblaydilar ular bu guruhni birlik deb tan olmaydilar va ularni o'z rivojlanish tarixiga ega bo'lgan bir nechta mustaqil guruhlarga bo'ladilar so'nggi fikr eng ko'p asosga ega deb hisoblanmoqda va uning ko'pgina tarafdorlari mavjud yuksak o'simliklar sakkizta bo'limga bo'linadi rinofitlar uchinchisi to'rtinchisi beshinchisi bo'g'imlilar senaita oltinchisi paportniktraia yettinchisi ochiqolargimn yoki bino sakkizinchisi yopiqlar yoki gulli o'simiklar antafita yoki angiosperma deb nomlanadi yuksak orxigonal o'simliklar ellik mingta turni yopiq yuksak orxigonal o'simliklar ellik mingta turni urg'uli o'simliklar esa ikki yuz ellik mingta turni o'z ichiga oladi moqsimonlar ya'ni yo'sinlarning tuzilishi va klassikasi bilan tanishib chiqamiz moqsimonlarning yigirma besh mingga yaqin turni tü o'z ichiga olib o'simliklarning juda oddiy tuzilganligi ildizi va o'tkazuvchi boylamlardan iborat o'tkazuvchi sistemasi bo'lmasligi bilan boshqa yuksak o'simliklardan farq qiladi moqsimonli o'simliklarning eng oddiylari tallomlilar bo'lib ularning tanasi yer bag'rlab yotadigan talomdan iborat ancha murakkab tuzilgan moqsimonlarning tanasida poya va barglar ildizlar o'rnida rizoidlar bo'ladi bundan tashqari ayrim moqsmonlarning rizoiti ko'p hujayrali va sershox rivojlanadi moqsmonlarning anatomik tuzilishi juda ham sodda bo'lib xilma xil to'qimalarga ajralmaydi yoki to'qimalar bir oz seziladi moqsimonlarning vegetativ qismlarida ko'p hujayrala jinsiy organlar ya'ni erkak jinsiy organlari antiridiy urg'och jinsiy organlari arxigoniy hosil bo'ladi moqsismon o'simliklarda naslning gallanishi aniq ifodalanadi lekin ular rivojlanish siklida jinsiy nasl gametafit ustun turishi bilan boshqa yuksak o'simliklardan ya'ni qirqquloqlardan qirqbo'g'imlar plavun ochiqrug'li yopir'lilardan farq qiladi jinssiz nasl ya'ni sparafit nihoyatda reduksiyalangan bo'ladi va chala parazit holatida gametafitda yashaydi sparafit nasl suvni va qisman oziqni so'rg'ich oyoqchasi bilan oladi bundan tashqari sparafitda xlorofil donachalari bo'lganligidan fotosintez yo'li bilan mustaqil ravishda oziqlanish mumkin moqsmollar spermatozoidda tuxum hujayralari yordamida jinsiy yo'l bilan ko'payadi moqsmonlarning spermatozoidlari ikki xichinli bo'lib harakatchan bo'ladi moqsimonlarda jinsiy jarayon amalga oshish uchun albatta suv bo'lishini talab qilnadi chunki undagi spermatozoidlar faqat suvdagina orxigoniylar tomon suzib boradi moqsimonlar turli yo'llar bilan masalan yer uskunodalari vegetativ tanasining bo'lakchasi yoki bo'laklanuvchi kurtaklari bilan vegetativ ko'payishi ham mumkin yer yuzida moqsismon o'simliklarning taxminan yigirma besh mingga yaqin turlari tarqalgan mohsmon o'simliklar o'z ichiga ikkita sinfni birlashtiradi ya'ni jigar mohlari sinfi va poya bargli mohlar sinflariga bo'linadi jigar mohlar sinfi gipotasiya deb nomlanadi ularning vakili moshany polimorf hisoblanadi bu sinfga kiradigan vakillarning xarakterli belgisi shundaki gametofit organlari darzoventral tuzilishga ega ya'ni ustki va ostki tomoni bir biridan farq qiladi tallomlari shakllari plastinkasimon bo'lib poya va bargga bo'linmagan bu businfni jigar mohlari deb atalishiga sabab shuki marshansiya avlodlarning turlari tallomdan yevropada uzoq vaqt davomida jigar kasalliklarini davolashda dorivor o'simlik sifatida foydalanib kelingan jigar mohlarining eng ko'p tarqalgan vakillaridan biri marshansiy polimorfadir tallomning past qismida ko'p miqdorda rizoidlar o'rnashgan bo'lib ular mohlarni kerakli ozuqa bilan ta'minlab turadi ikki yuli o'simlik bo'lib bir talomida arxegoniy ikkinchi talomida esa antiridit yetishadi arxegoniyda tuxum hujayra anteridida esa harakatchan spermatozoidlar hosil bo'ladi bu harakatchan spermatozoid kuchli yomg'ir yoki shudring yordamida arxegoniyaga tushadi va undagi tuxum hujayrani otalantiradi otalangan tuxum hujayrada jinsiy sparafit nasli rivojlanadi sparafitda maxsus spora yetishtiruvchi sparongi hosil bo'ladi va u bandcha va ko'satchadan iboratdir ko'satchada sporalar va prujinalar rivojlanadi elatera ya'ni prujinada duksuman ingichka hujayra bo'lib sporalarning sochilib tarqalishiga yordam beradi qulay sharoitga tushgan sporalardan jigar moqlari protonema yoki dastlabki ip hosil bo'ladi shu o'simtadan yangi marshansiya tallomi rivojlanadi marshansiya vegetatio bilan ko'payganda uning tallomi ustidagi ayrim kurtaklar hosil bo'ladi shu kurtaklar ma'lum vaqt o'tishi bilan marshansdan ajralib chiqadi va yangi marshansya hosil qiladi marshans asosan zax va soya yerlarda ya'ni o'rmonlarda va ariq bo'ylarida o'sadi umuman hozir tabiatda jigar mohlarining bir yarim ming turi uchraydi poya bangli mohlar sinfi muski ular o'z navbatida uchta tartibni o'z ichiga oladi yashil mohlar tartibi preales sfagnum mohlar tartibi sfagnales andrea mohlar tartibi andrales funariya ham boshqa mohlar kabi o'rmon zonalarida shu jumladan respublikamizda ham juda ko'p o'sadi uni ariq va buloqlar bo'ylarida eski devorlar tarnov ostida uchratish mumkin uning bargi poyasida zich o'rnashgan bo'lib bo'yi uch santimetrga teng poyasi och yashil rangli bo'lib yashil gilamlar tashkil qiladi poyaning yer osti qismida rezoidlar juda ko'p bo'ladi funariya rezoidlar yordamida tuproqqa mahkam o'rnashib mineral moddalardan oziqlanadi funariyaning ichki tuzilishini jigar mohlariga qaraganda ancha murakkab poya markazida o'tkazuvchi naylar uchraydi naychadan keyingi yi qavati postdan iborat post eng tashqi qavat bo'lgan epidermagacha yetib boradi funara mohi bir uyli o'smik bo'lib gametafiti bir o'smikda yetishadi bu mohda ham jigar mohlaridagi singari gametafit va sparafit ma'lum ritm bilan navbatlashib kuzatiladi jinsiy ko'payish erta bahorda kuzatiladi yomg'ir yoqqan paytda anterididagi spermatozoidlar suvga suzib chiqib er arxigoni ichidagi tuxum hujra bilan qo'shilib urug'lanish jarayoni sodir bo'ladi arteridi er va arxigoni er asosan barg qo'ltig'idagi kurtaklarda joylashadi urug'lanish bo'lgandan so'ng zigota hosil bo'ladi zigota mustaqil holatda tashqi muhitda rivojlanmasdan bevosita gametofit nasl tanasida rivojlanadi ma'lum muddatdan so'ng zigotadan sparangiy band o'sib chiqadi va sparangiy hosil qiladi ya'ni biz uni ko'sakcha deymiz ko'sakcha o'sib chiqadi uning ichida sporalar yetiladi shu spora yetilish jarayonida mitozdan tashqari me'yoz jaron ketishi natijasida sporalar gaploid to'plamli bo'lib qoladi ya'ni zigota diploid to'plam bo'lsa sporasi gaploid to'plamga teng ya'ni n deb ataymiz spora tuproqqa tushgandan keyin na muhit bo'lgan paytda protonema iplarini hosil qiladi ya'ni uzun ipchalar hosil qiladi va ipchalardan kurtaklar shakllanadi natijada u tuproqda kurtakchalar sonini ko'paytirib yangi funariy yo'sinlarni shakllantiradi va rivojlanishda tuproq ostida rivojlanadi kelgusi yil bahor kelishiga yaqin yangitdan demak jinsiy u nasli o'sib chiqadi ya'ni jinsiy nasl bularda farqli tomoni yashil rangda fotonez xususiyatiga ega bo'lgan ega bo'lgan organdir kakku zo'ri ham 2 yuylik ko'p yillik o'smik bo'lib poyasi tik o'suvchi qizg'ish rangga ega ularda rizoid ildiz va poya bo'ladi kakku zo'ri poyasining balandligi 20-40 qirq ga yetadi kakku zo'ri jinsiy yo'l bilan ko'payish uchun gametofit organlari otalik va onalik o'smiklarda alohida alohida yetishadi otalanish hodisasi erta bahorda suvli muhitda sodir bo'ladi sfagnum yoki to'r turugmohlar tartibi sfagnaliz bu, bu tartibga faqat bitta oila sfagnumdoshlar va sfagnum avlodi kiradi sfagnum mohlari uch yuz ellik turni o'z ichiga oladi ular yer sharining hamma joylarida uchraydi sfagnum mohining poyasi ancha uzun lekin zaif sershox mayda banglar bilan qoplangan bo'ladi banglari xlorfil donachalarga boy hujayralar orasida havo bilan to'lgan o'lik hujayralar mavjud shuning uchun to'riq mohining banglari va poyasi deyarli oq rangda bo'ladi bu banglar ayniqsa poyaning past qismida joylashib hujayralari yordamida yerdan suv shimib oladi bu hujayralar quriganda ularning ichiga havo to'ladi shu sababli quruq sfagnum oq tusga kiradi o'z tana vazniga nisbatan qirq barobar ko'p suv shimish xususiyatiga ega vaqti kelib hujayralari to'liq suvni tuproqqa qayta to'kkan paytda yerda botqoqlik hosil bo'ladi va natijada yerlarning zararsizlanishiga olib keladi bargli mohlarning ba'zi bir vakillari qurulikda ham uchraydi masalan o'rta osiyo qumlarida qum mohi poletruxum pliferum cho'llarda qizil qumda ayniqsa sahro mohi tortula alisetrorum uchraydi bargli mohlarning amaliy ahamiyati tabiatda tə unchalik katta emas ular orasida sfagnum mohlarning har xil turlari xususan torf hosil qiladigan ko'proq ahamiyatga ega yevropa osiyo va amerikaning shimoliy hududlarida torif mohlariga boy botqoqklar juda katta maydonlarni ishol qilgan bu hududlarda ular millionlab kvadrat kilometr maydonlarda uchraydi torf qimmatbaho yonilg'i va o'g'itdir spagnum va bagli boshqa turlari quritilib yog'ochdan yasalgan uylarning devorlaridagi tirqishlarni berkitish tez buziladigan mevalarni joylash chorva mollarini ostiga to'shash uchun ishlatiladi bu turdagi mohlardan qishloq xo'jaligining bog'dorchilik sohasida ayrim o'simliklarni oranjereyada o'stirishda foydalaniladi sfagnu moh xalq xo'jaligida ba'zan dezinfeksiyalovchi vosita sifatida de. texnikada esa qurilish uchun binokorlik plitalar tayyorlashda ishlatiladi shuningdek mohlarning zararli tomonlari ham mavjud sfagnum mohlari o'tloq va pichonzorlarni botqoqlashtirib ayniqsa ko'p zarar yetkazadi bundan tuproqqa havoning kirishi qiyinlashadi foydali o'tlar yo'qolib ketadi shu sababli o'tloqlarda moqlarga qarshi kurash olib borishga to'g'ri keladi o'rta osiyodagi qumli cho'llarda agar choramollari bir qancha vaqt o'tlatilmasa ko'pincha sahro sahromohi tortuvla desortorumning po'stloqchalari paydo bo'lib u yerning qumli tuprog'ining suvining fizikaviy xossalarini yomonlashushiga sababchi bo'ladi va hatto oq saksovul qandim kabi yirik cho'l o'simliklarini quritib qo'yadi plaunsimollar tartibi plaunsimollar bo'limi likofitan plaunmolar paloziya erasida ayniqsa toshko'mir davrida avj olib rivojlangan bu davrda ularning daraxtsimon o'simliklari lipododendronlar sigiliariyalar va shu kabi o'simliklardan yirik o'rmonlar paydo bo'lgan ammo mezizoy erasi boshlariga kelib plavnsimon o'smliklarning barchasi yo'qolib ketgan va faqat o't formalari hozirgacha saqlanib kelmoqda plavnsimonlar bo'limi plaunlar va lipododenro sinflariga bo'linadi plavnlar sinfi o't teng o'simiklarining va tengsporalilar har xil sporalar qabilasidan iborat plaun simonlar tartibi likopia plaunsimonlar oilasiga mansub bo'lgan cho'qmoqli plavn shu tartibning vakilidir ya'ni lotincha nomi likopodium klavatum plan simolar sparangi va unda por yetishtirish hamda ular orqali ko'payish bilan xarakterlanadi plavnsimonlarda sprafit nasl gametafit nasldan ustun bo'lishi bilan moqsimonlardan farq qiladi plavnsimonlarga uncha katta bo'lmagan ko'p yillik yashil o'tlar poyasining uzunligi bir metrdan uch metrgacha yetadigan yer bag'irlab o'sadigan o'simliklar kiradi plavnlarning hayot rivojlanish bosqichida ham mohlar singari nasllar to'g'ri navbatlashishi ya'ni gallanishi ya'ni jinssiz nasldan jinsiy jinsiy nasldan esa jinsiz nasl hosil bo'lishi kuzatiladi lekin plavnlarda jinsiy nasl emas balki jinsiz nasl ustun turadi plavnlar ushbu xususiyati bilan mohlardan farq qiladi plavn deb ataladigan o'simlik aslida jinsiz nasl bo'lib jinsiy nasli yer ostida o'sadigan o'simtalardan iborat plavnlarning ikki farqi shundaki ularning jinsiy avlodi jinsiz avlodidan ajralgan bo'lib ikkala avlod ham mustaqil hayot kechiradi hozirgi florada plavnlarning ahamiyati unchalik katta emas ularning dunyo florasida turi yuzdan ortiq bo'lib tropik va mo'tadil iqlim mintaqalarida uchraydi plavlar belarus davlatidan to rossiyaning kamchatkasigacha bo'lgan juda katta hududlardagi ninabagli o'rmonlarda o'sadi plavan sporalar tibbiyotda ishlatiladi shu bilan birga undan metallurgiya sanoatida detallarni qolipga qu'yishda foydalaniladi sea tartibi bu tartib bitta oiladan bu oila esa bitta turkum selag iborat selagena turkumining asosan tropik mamlakatlarda o'sadigan olti yuzga yaqin turi uchraydi rossiyada selognealarning sakkizta turi ma'lum bo'lib ular rossiya yevropa qismining shimolidan kavkaz sibirda uzoq sharqda zax va soya joylarda o'sadi bular har xil sporalar yordamida ko'payishi bilan boshqa qabilalarga kiradigan plavrlardan farq qiladi selo ikki xil mayda va yirik spora hosil qiladi mayda sporasi mikrospora yirik sporasi makrospora deb ataladi har xil sporalilik evolyutsion rivojlanishda katta ahamiyati bor xususiyat ikki xil ya'ni erkak urg'ochi o'simta vujudga kelishiga sabab bo'ladi sellaginellalarni o'rganish urug'li o'smliklarning rivojlanishiga doir ko'plab masalalar bilan bilib olishga imkon beradi shu sababli sellaginellalar botaniklarni doim qiziqtirib kelgan mashhur rus botanik olimlaridan belyayev va sellaginellalar seantagezini o'rganishlari o'n to'qqizinchi asrning oxirida sporal o'simiklar bilan urug'li o'simliklar o'rtasidagi noaniqliklarni bartaraf qilishga imkon berdi sellaginellalar biron amaliy ahamiyatga ega emas qirq bo'g'imsimonlar tuzilishi va klassifikatsiyasi qirq bo'gim bu sinf o'smiklarning xarakterli belgisi poyadagi bo'g'im oroqlari bilan bo'g'imlarning to'g'ri navbatlashishi maydalashib borib tangachaga aylangan barglari ana shu bo'g'imlarda doira shaklida joylashishidan iborat uning uchlari ham bo'g'imlardan doira shaklida o'sib chiqadi qirqbo'g'imsimonlar sinfi bo'g'imlilar bo'limining boshqa sinflaridan asosan poyasining də ichi kovik bo'lishi hamda o'simliklarning deyarli barchasida barglar aylana shakldi joylashishi bilan farq qiladi qirqbo'g'imsimonlarning poyda aylana shakli joylashgan barglari ostn ustina emas balki boshqacha navbatlashadi ya'ni bitta doiradagi barglar qo'shni doiradagi barglarga emas balki ular oralig'idagi bo'shliqqa ro'para bo'lib turishadi qirq bo'g'imsimonlar sparangilarda yetiladigan sporalardan ko'payadi ushbu sparangilar shakli o'zgargan barglar ya'ni sparafillardan hosil bo'ladi sparafillar qalqon shaklida bo'lib poya uchidagi halqalarda joylashadi bo'g'imsimonlarning ayrim qazma avlodlarining poyasi ikkilamchi yuyg'onlanish xususiyatiga ega bo'lgan bu sinfga kiradigan o'smiklar orasida teng sporalilari ham har xil sporalilari ham bo'lgan aksari sistematik botaniklar bodaniklar bo'g'imsimonlarni quyidagi ikkita oilaga bo'ladilar birinchi oilaga kalamitlar bular yo'qolib ketgan daraxt o'simliklar ikkinchi oilaga esa qirqbo'g'imlar bular hozir ham yashaydigan o'tta o'simliklardir qirqbo'g'imlar oilasi qirqbo'g'imlar oilasi yolg'iz bittagina bo'g'im turkumidan iborat bu oilaning taxminan o'ttiz ikkita turi bo'lib avstraliya va yangi zelandiyadan tashqari yer sharining hamma joyida uchraydi bo'g'imlar oilasining ko'p turi shimoliy va mo'tadil zonalarda o'sadi markaziy osiyoda dala qiriq bo'g'imini eng ko'p uchraydi u tekisliklarda tog'lar etagida va o'rta poyasida daryo vodiylarida botqoqlangan joylarda ariqlar bo'yida sholi poya va sug'oriladigan ekilar orasida o'sadi dala qiriq bo'g'imi ko'p yillik o'simlik bo'lib tuproq orasida shoxlangan bo'g'imli ildiz poyasi bo'ladi dala qiriq bo'g'imining ildiz poyasi tugunaklar bor ular kalta yon novdalardan iborat bo'lib yoz davomida to'plangan oziq moddalarni saqlash uchun xizmat qiladi ildizpoyadagi bo'g'imlardan qora rangli ingichka ildizlar tutami o'sib chiqadi dala qiriq bo'g'mi sparafitidan ikki xil novda o'sib chiqadi bahorgi sporali assimlatsiyalanmaydigan shoxchasiz novdalari yozda esa assimlatsiyalaydigan va ve shoxlaydigan vegetatsi novlar o'sib chiqadi qiriqbo'g'imlar amalda uncha katta ahamiyatga ega emas dala qiriqbo'g'imning va ba'zi boshqa turlarning poyasi tibbiyotda ishlatilishi hamda yog'och buyumlarni pardozlash va metal idishlarni tozalashda foydalaniladi dala qarqbog'om ekinlariga katta zarar yetkazadigan va uy hayvonlari uchun zaharli begona o'tdir paporotniksimonlarning tuzilishi va klassifikatsiyasi paporotniksmonlar yuksak sporal o'smiklarning ushbu bo'limiga qazilmoq holdagi hozirda yashayotgan o't va daraxtlardan iborat barcha turlar kiradi ularning ko'pchiligi quruqlik o'simiklari bo'lib ozgina qismi suv o'simiklari hisoblanadi paportniksimollarda ham jinssiz naslning jinsiy nasl bilan navbatlashishi kuzatiladi sparafit naslli o'simliklar ustun turadi ular murakkab tuzilgan bo'lib ildizi poyasi va barglari bo'ladi paparotniksimollarda talali naychalar sistemasi ham yaxshi rivojlangan ko'pgina barglar yirik va ko'p kertikli bo'lib yer ustki yoki yer osti poyasining ichida spiral shaklda joylashadi paparotniksimollar sporalar orqali ko'payadi ularning sporalari odatda barglarda to'p to'p bo'lib joylashadi ya'ni barg orqasidagi sparangilardagi ya'ni soruslar deytiladi sporalar bir xil yoki turli xil tuzilishda bo'ladi sporalar paydo bo'lishidan oldin reduksion bo'linadi shunday qilib ular gaploiddir ular o'sa boshlagan vaqtda gaploid o'simta hosil bo'ladi o'sgan bunday gaploid o'simta oddiy tuzilgan kichik plastinkaga o'xshaydi oddiy plastinkasimon o'simtalarda rizoidlar bo'ladi bu o'simtada erkak jinsiy organ antridiylad va urg'ochi jinsiy organ arxigoniy vujudga keladi anterdiylarning uchki tomoni hipchinlar bog'lanib bo'lgan harakatgan spermatozoidlar yetiladi o'simtalar odatda ikki jinsli bo'lib faqat suv paportniklarida bir jinsli bo'ladi O'simliklar nam sharoitda urug'lanadi yerda o'sadigan papartniklar yomg'ir yoqqan yoki shamdan tushgan paytda suv paportniklar esa suvda urug'lanadi antiridiydagi spermatozoidlar tuxum hujayra bilan qo'shilgandan keyin xromosomalar soni 2 barabar ko'payadi va buluno'tgan hujayralarda vujudga kelgan sparafit hujayralarida ham xromosoma ikki hissa ko'p bo'ladi paportniksimonlar dastlabki paportniklar va chin papartniklar sinfiga bo'linadi dastlabki paportniklar paportniksimonlarning eng qadimgi sinfi bo'lib ularning vakillari faqat qazilma holda topilgan dastlabki paportniklar palazoy erasining o'rta davrida to perm davrining oxirigacha yashagan ularda chin paportniklar qiyofasi shakllanib ulgurmagan va aksar formalarda garchi bargsimon novdalar vujudga kelgan bo'lsa ham poya va barglari bo'lmagan taxminlarga ko'ra dastlabki papartniklarning oltmish besh turi bo'lganligi ma'lum dastlabki papertniklar pislafitlarga juda yaqin bo'lib pislafitlar bilan chin paprtniklar o'rtasida oraliq forma bo'lgan chin paprniklar sinfiga ularning qazilma formalari hamda hozirgi formalari ham kiradi polibotaniklar haqiqiy papartniklar yuqori perm davrida paydo bo'lgan deb hisoblaydilar chin papartniklarning bir xil sporalilar vakiliga erkak paportnik har xil sporalilar vakiliga esa suvqirqulog'i salvininiyani misol keltirishimiz mumkin bugungi mavzu yuzasidan quyidagi topshiriqlarni amalga oshirasiz demak xonadoningiz atrofida yo'sin o'simligi mavjud ya'ni zahirlarda devorlar tagida yoki ariqlar bo'yida uchraydi ularni olib tashqi tuzilishi kuzating bundan tashqari o'simligining erta bahorgi poyasi yoki yozgi hozir chiqargan yangi yashil poyalarni tuzilishini o'rganing shuningdek agar hodirgizda mavjud bo'lsa quloq o'simligi bor ya'ni erkak papirtnik uni ham tuzilishlarini ko'rib chiqish ko'rib chiqing shuning bilan bugungi video maruza darsimiz o'z nihoyasiga yetdi e'tiboringiz uchun rahmat